boshqa chek boradi. 2021 yılda ko'pgina o'zbek mashhurlari oila qurishdi. Kimdir bo'ydoqlik bilan, yana kimdir ota uyi bilan xayrlashdi. Bugun boshqacha hitparadda 2021 yılda to'yi bo'lgan 5 nafar mashhurlar haqida so'z yuritamiz. 5-o'rin. Top reytingimizning startini bokschi Shohjahon Ergashev boshlab beradi. Charm qo'lqop ustasi 2021 yilning 16-iyun kuni uylandi. To'y Farg'ona viloyatining Rafqon qishlog'ida bo'lib o'tgan. Mana bu suratdan esa 2 yosh visol kuni uchun Yevropacha emas, balki o'zbek milliy kiyimlarini afzal ko'rishganini guvohi bo'lishimiz mumkin. Biz Shohjahonning oilasiga baxt, abadiy muhabbat va omonlik tilaymiz. 4-o'rin. 2021 yilning avgust oyida taniqli aktyor Mirolim Qilichev ham nihoyat mas'uliyatni his qilib, ola xurjunni bo'yniga osdi. Muhabbat yosh tanlamaydi degan maqolga amal qilgan Mirolim o'zidan 15 yosh kichik bo'lgan qizga ko'ngil qo'ydi va bu rishtani nikoh bilan mustahkamlab qo'ydi. Mirolim va Dilshodaning visol oqshomi Buxoroda bo'lib o'tgan. Aktyor o'z intervyularining birida bu to'yga yaqinlarining qariyb barchasi qarshi bo'lgani, biroq yoshlarning irodasi barchasini yengib o'z orzulariga yetishganini aytib o'tgandi. Biz ularga bir-birlarini oxirgacha mana shunday qo'llab-quvvatlashlarini tilab qolamiz. 3-o'rin. 2021 yilda mashhur bastakor Musaxon Nurmatov o'g'li Yusufxon Nurmatovni uylantirgani ko'pchilikning yodida bo'lsa kerak. Yusufxon va Komilaxonning visol oqshomi 2021 yilning 1-noyabr sanasida Qo'qon shahrida bo'lib o'tgan. Yulduzli oqshomda shou-biznesning taniqli vakillari ham mehmon bo'lishgan, ham xizmat qilishgandi. Xullas, reytingimizning 3-o'rnida ustozoda san'atkor Yusufxon Nurmatov. 2-o'rin. 2021 yilning eng shovshuvli to'ylaridan biri ijtimoiy tarmoqlarda Dilimi taxallusi bilan ijod qiluvchi bloger Dilshod Nazarovniki bo'ldi. Dilshod 29-noyabr kuni Laziza ismli qiz bilan oila qurdi. Dilshod visol oqshomida onajonisiga atab qo'shiq kuylaganligi barchaga kutilmagan surpriz bo'ldi. Biz yosh oilaga taqdirlar ham to'ylar kabi chiroyli bo'lishini tilab qolamiz. 1-o'rin. Hit paradimizning oliy o'rnida jurnalist seriali bilan tanilgan aktrisa Madina Nig'matullayeva va uning turmush o'rtog'i aktyor Mahmud Tursunov. 2021 yil boshida Madina turmushga chiqayotgani haqida xabar tarqaldi, lekin kuyov kim ekanini ko'pchilik bilmasdi. Mahmud Madinaga Nexia 3 rusumli avtomobil sovg'a qilgani haqidagi video esa barchasini oydinlashtirdi. Ular 2021 yilning 8-aprel sanasida oila qurishdi va shou-biznesning eng chiroyli juftliklaridan biriga aylanishdi. Biz 2022 yilda oila qurgan barchaga 2022 yil baxtli daqiqalarga boy bo'lishini tilab qolamiz. Omon bo'ling.